Mana korona oltindan bo'lgan. Yuqori karat tilladan endi bu. Nechi karatligini aytmagan. Изумруд. Изумруд. Haqiqiy натуральный изумруд bo'ladi. Virgin Crown degan 1663-yillarda ekan chiqqan. Mana shunaqa chiroyli. Shunaqa chiroyli. Shu bu izumrudlarni o'zi qancha bo'lib ketadi hozir? Millionlar bo'lib ketadi mana. Oh, shunaqa chiroyli toshlar yerdan chiqqan, Xudoni o'zi yaratgan toshlar. Qirolicha bo'lganimda men ham kiyardim. Endi mayli, tushlarimda qirolicha bo'lib qo'ya qolaman.